yorqin namoyondalaridan biri abdulhamid sulaymon o'g'li cho'lpon 1898 yilda andijonning qatorterak mahallasida savdogar oilasida dunyoga kelgan cho'lpon avval eski maktabda so'ngra madrasalar va rus tuzim maktabida ta'lim olgan u 1914 yil 1917 yillarda yaratgan Qurboni jaholat doktor muhammadyor singari hikoyalari vatanimiz turkistonda temir yo'llar singari maqolalarida madaniyat va ma'rifat targ'ibotchisi sifatida maydonga chiqdi cho'lpon yetuk lirik shoir emas balki novvoy qiz oydin kechalarda qor qo'ynida lola kabi o'nlab hikoyalar kecha va kunduz kabi ajoyib roman ham yaratgan iste'dodli adibdir cho'lpon ham fitrat va abdulla qodiriy kabi qatog'on davrining qurboni bo'lgan u bir ming to'qqiz yuz o'ttiz yettinchi yilning o'n yettinchi iyulida qamoqqa olinib bir ming to'qqiz yuz o'ttiz sakkizinchi yilning to'rtinchi oktyabrda otib tashlangan abdulhamid sulaymon o'g'li cho'lpon milliy ozodlik uchun kurash yo'lida ko'rsatgan matonati va buyuk xizmatlari o'zbek adabiyoti va madaniyati rivojiga qo'shgan ulkan hissasi uchun bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yilda mustaqillik ordeni bilan mukofotlandi romanda aholining dinni ham to'liq anglamay unga ko'r ko'rona itoat etayotgani hatto dindorlarning ham dindan yaxshi xabari yo'qligi hukumat odamlari oldida qassobni yonida turgan qo'zichoqday bo'lib qolishi keskin tanqid ostiga olinadi asarda mavjud tuzumning illatlari ochib tashlanadi romanning bosh g'oyalaridan biri ham mavjud tuzumni tak tomiri bilan yulib tashlash kecha va kunduz yozilgan davrda ham bu holat deyarli o'zgarmagan ehtimol hukumat almashgandir siyosatning ko'rinishi o'zgargandir biroq natija istak hamon o'sha o'sha haliyam yurtni g'aflat uyqusidan uyg'otmoqchi bo'lganlar quvg'inda o'qib bilim olishni istaganlar xalq dushmani cho'lponning maqsadi ham o'tmishni ko'rsatish orqali xalqning yuziga ko'zgu tutish asl ahvollarini ko'rsatish bo'lgan bo'lsa ehtimol asarda mo'jazgina ishora mavjud muttanosib dindor zebining otasi razzoq shu qizini qurbon qilish evaziga bo'lsin o'z piriga qarshi chiqibdiki hukumatni isloh qilsa qıl, bo'ladi bir so'z bilan aytganda roman murakkab ijtimoiy siyosiy davrda yaratilgan bo'lmasin u o'sha davrda yaratilgan ko'plab asarlar singari mafkuraga emas xalqning ma'naviy kamolotini ta'minlashga yo'naltirilgan asardir